Allah nasip etsin Amerika'da uçuracağımız adam. Ben Allah nasip edecekken Amerika Koşmuş Şartları'nda New Jersey statıda oturumumuza İpanya'da bir interview okuduyuz. Bir interview okuduyuz, eğer esilseyiz. Uzbe oğlanı İpanyalık bir kil kızga uylanıp, otta koşu karı bakli bolıp, yaşayışı otken tarzılgına interviewde kursatgendiyiz. Şuna kadar buldu ki, şu primo efirde çıkan ortağım dünya dedim. Şuna dedim, Cesur Öken'e bir interviewler var idi İpanya'da, ben şuna kadar okey bilen interview okuyanize siz de bulsun, benim korkuyamın, koplu korkuyayında, ne sikret. Uşanda etdim. Qaragi qanaqa baxtli ayol, kommentariyalarini o'qigan odamlarning gapini qaragan. Xudo xolisi bizani ham to'yimiz, do'stimni ham to'y inshaalloh. Inshaalloh. Shunga sizning intervyularingizni ko'rgan odam o'ylaydi, u nafaqat intervyu, balki de hayotga bir qandir inson ichida bir savol bo'ladi, har xil savol bo'ladi. Men lichna o'zim savollarimga javobni aynan sizning intervyularingizdan olaman. O'ta islomiy oilaning qizi, o'ta islomiy deb bilaman, chunki birinchi ko'rishganda qanday ma'noda yoshlar mendan ancha kichkina. Yoshlari kichkina, lekin birinchi ko'rishganda gap-so'zlariga qaraganda sal-pal uyalib qoldim o'zim. Birinchi uchrashuv esimdan insoniy kitobdan boshlandi. Qur'on kitobini podarka qildilar. Hayron bo'ldim, qanday ma'noda uyalib qoldim. Bu hammaga emas. O'yladim, bir ikkita gaplarni gapiradi. Yo, sen aldavosan yirdim deb o'tdan tekshirardim. Qalbdan chiqyaptimi bu gap? Qalbdan chiqmayaptimi bu gap? Musofirchilikda iymon juda sinaladi. Iymon, nafs juda sinaladi. Avstraliyaga o'qishga ketdim. Melbourne shahriga. Tashqiganmiz, hamma ishga. Shunday bo'lganki, любой ishga rozi bo'lib keturganmiz. Boshda endi mana Xudo xolisi, Xudoga shukr, hozir mana o'sha Yaponiyalik qizga unashtirilgan o'rtog'im orqali eroli bir katta bir tadbirkor deya olaman, chunki da katta bir firmani rahbariga hozir yordamchiman. O'qinglar, miyani to'ldiringlar. Miya men o'qish va yana o'qish. Vaqt qadriga yetinglar, ota-onaning qadriga yetinglar. Qalbimizda iymonimizni mustahkam qilinglar. Dinimizga muhabbatimizni kuchli qilinglar. Allohdan so'ray, hammasi yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Yoshlarga hamisha tinchlik, xotirjamlik, ofiyat tilayman. Eng muhim ashi, hozirman, yoshligi aynan. Eng cho'qqi paytligida o'qish tonamni birgalikda hajga borib, ibodatlar qilib kelish. Hozirman, eng mana qalbimdagi eng katta niyatim ashi. Azizlar hammaga assalomu alaykum. Biz ayni paytda New Jersey'damiz. Orqada ko'rinib turgan view esa bu Manhattan. Go'zal va betakror shahar azizlar va vatandoshlarimizdan biri bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xursandmiz ko'rishib turganimizdan. Biz ham avvaldan xursandmiz. Avvalambor yetkazganingizga shukr. Agar eslasangiz, yoz oylarida siz bilan primo efir qilganingizda do'stim bilan qo'shiluvdi, prosta qo'shiluvdi. O'shanda aytgandingiz, Alloh nasib qilsa Amerikada uchrashamiz edi. Mana Alloh nasib qilgan ekan, Amerika Qo'shma Shtatlarida, New Jersey shtatida o'tiribmiz ayni paytlarda. Sizni o'zi birinchi marta eslasangiz agar, mana followerlaringiz ham eslashadi, bir voqea beraman. Sizni qanaqa yo'l bilan tanishganim. Yaponiyada bir intervyu o'qidingiz. Agar eslasangiz. O'zbek o'g'loni Yaponiyalik bir kel qizga uylanib, o'tda qo'shi qari baxtli bo'lib yashayotgan tarzligini intervyuda ko'rsatgandingiz. Shunaqa bo'ldiki, o'sha primo efirda chiqqan o'rtog'im, eng yaqin o'rtoqlarimdan biri Amerikada qo'llab-quvvatlab meni. O'sha payt bo'ldiki, meni oldingi maslahat bilan keldi. Boshlanib ketyapmiz. O'rtog'im ishlamasdan bo'ldi. Problema v tom, oldimga bir iltimos bilan keldi, murojaat qildi. Endi yaqin o'rtog'imiz har holda O'zbekistonda, Amerikada ko'plab voqealar bo'lgan birga, xullas kalom. O'shanda sizni bir intervyuingizni aytdim. Do'stim, mana shunaqa bir jurnalist bor, bloger, Jasur aka Hamroyev intervyularini ko'rgan, prosta ko'rgan, qo'rqma deganman. Bir o'qishda o'qishadi. Bakalavrda o'qishadi. Taqdir taqozosi bilan shunday bo'ldiki, uch do'stim meni oldimga bir iltimos bilan keldi. Iltimos bilan, bir murojaat bilan.
Demak, o'rtog'ingiz yapon qizni sevib qolgan. Yapon qizni sevib qoldi da, bir-biriga muhabbat uyg'onib, qandol ma'noda. Bilasizmi, o'zbeklarning bir stereotipi bor. Boshqa davlat, boshqa millat, boshqa din. No, o'shanda mana men uchun ham bu narsa qandol boqmali narsa tuyuldi. Juda boqmali narsa tuyuldi, chunki men o'zimga birinchi bo'lib savol berdim. Agarda meni jufti halolim, boshqa millat vakili, boshqa dinni vakili bo'lganda men qanaqa qilardim? Men ota-onamga qanaqa nima deb tushuntirardim, qarindoshlarimga, do'st, dushman deganlarda. Chunki birinchi o'yladim. Birinchi rasa o'yladim, yo dedim, yaxshilab o'yladim, men lichni men qo'rqardim bunaqa qilishga dedim. Shuna, demak do'stingiz sizdan maslahat olgan. Da, maslahat so'ragan. Yapon qizni sevib qoldim, nima deysan shu borada? Uylansammi, uylanmasammi degan savol. Da, shunaqa bo'lib qoldi. Kim aytdim, yo o'zim seni o'zbek qizlar bilan gaplashib ko'r. U do'stim ancha yildan beri bu yerda yashaydi. Juda bir xudo xolis nasib qilsa tanishtiraman. Yo dedim, yo kerak emas dedim. Kim o'yladim, to'xta dedim. Почему бы нет dedim. O'shanda aytdim, Jasur akani bir intervyular bor edi Yaponiyada, mana shunaqa bir aka bilan intervyu qilganingiz esingizda bo'lsa, men ham ko'rganman, ko'plar ko'rganda, это не секрет. O'shanda aytdim, qaragi qanaqa baxtli ayol, kommentariyalarini o'qigan odamlarning gapini qaragan, bu stereotip sindirish kerak. Bu nafaqat bitta dinda stereotip. Ko'p mavzularda stereotip bor. Men Amerikada shuncha yildan beri yashab, haqiqatan boshga kelganimda umuman boshqa edim. No, hozir shunchalik yaxshi yomon kunlar bo'ldi. Do'sti kim deb bildim, dushmanni ham ko'rdim, hammasini bildim. Lekin bor mana shu stereotiplar yo'q bo'lib qoldi. Alhamdulillah, shukr deyman. O'shandan keyin mana taqdir taqozosi bilan ozgina vaqt o'tib, ota-onasini duosini olib, ota-onasini roziligi bilan mana unashtirilishda, xudo xolisa Amerikada unashtiruv nima deydi, seremoniyasi unashtirish bo'ldi. Xudo xolisa shu yil inshaalloh nasib qilsa, Allohim nasib qilsin avvalambor, mana shu karantinlardan o'tib olaylik. Xudo xolisa bizani ham to'yimiz, do'stimni ham to'yi inshaalloh. Inshaalloh. Shunga sizni intervyularingizni ko'rgan odam o'ylaydim, u nafaqat intervyu, balkida hayotga bir qandir inson ichida bir savol bo'ladi, har xil savol bo'ladi. Men lichna o'zim savollarimga javob aynan sizni intervyularingizdan olaman. Rahmat, bir sodiq, samimiy fikrlar uchun. Demak, aynan o'sha intervyuni tomosha qildinglar yoki o'rtog'ingiz tomosha qildi va uni fikrlari o'zgardi. Shuni aytmoqchimisiz? Ha, shuni aytmoqchi bo'ldimki, prosta qandir ma'noda qo'rquv bo'ldi. Bu bir tomondan sevgi, bir tomondan o'zbekchiligini, o'zbekchilik haqida gap ketdi. Lekin mart yaxshi, juda xursand. Men u kelinimizni ko'rsangiz husn jamoliga gap yo'q. Xudo xolisa inshaalloh baxtli bo'lishga ko'zimiz yetadi. Mana shuncha avvalambor ota-onasi rozi, ota-onasi duosi bilan bu o'tgan ish hamisha xayrli bo'lishiga aminman. Tushunarli. Qizning ota-onasi nima deyapti? O'zbekiston haqida, o'zbeklar haqida, bo'lajak o'zbek kuyovi haqida hech qiziqib ko'rdingizmi? Endi qaynana qaynatasi bor, yaxshi, hammasi o'zligini kuyovligida, o'zligini bir o'g'illigida ko'rishadi. Bilishimcha, endi ja unaqa shaxsiy hayotidan unaqa so'ramayman. So'ralgan narsaga javob beraman, o'zi aytib beradi. Xursand. Eng muhimi 2 yosh baxtlimi, eng muhimi shu hozirgi kunda. Chunki da bu yerda mana boshda o'zim aytdim-da, yo'q, qo'y nima qilasan? O'zbek deb turdim. Lekin o'zimni optimdan aytib chiqolmanda, o'zbek qizlar bilan ham gaplashdim, o'ris qizlar bilan ham gaplashdim. Endi uylanish kerak, bitta o'g'ilman, men ham qandaydir ma'noda adashib qolmayman. Lekin aynan o'rtog'imdan so'radim, nimaga imini shu aynan shu qiz o'zbek qizimizni qurib qolmagan-ku deganimda, yo'q, sen bir marta gaplashib ko'r, o'shanda meni tushunasan. Gaplashdik, ko'rishdik, tanishtirdi. Endi sevish borasida inson hech qachon qalbiga buyruq bera olmaydi. Buyruq bera olmas ekanda, ko'rganda mana endi keliningiz bilan bordik, ko'rishgani. Mashalloh dedim. Baxtli bo'ldim, faqatgina zav bo'ldim. O'shanda uje bitta stereotip meni ham sindi-da, chunki u din, boshqa millat, u hech nima emas ekan, agar sevgi, haqiqiy sevgi bo'lsa, o'shaning uchun har doim faxrlanib aytib beraman-da shu voqealarni. Tushunarli. Demak, do'stingiz kelgan baribir yaxshi hayot uchun kelini ham o'zini yo'liga sola oladi deb umid qilamiz. Qanyashni bir-biriga e'tiqodini ko'rsangiz, bir-biriga sevgi, muhabbatini ko'rsangiz, nafaqat sevgi, muhabbat, o'tda hurmat bor, e'tiqod bor. Mana bizani o'zbek qizlarida yo'q e'tiqod, hammada ham aytolmayman. Baribir ba'zilarida
Çünkü korkuyorumdu, birinci iş olmadı. Yapılaki de ya bu, pat, ano. Palyubiş kazlar diyen gel borku, Lubovisla palyubiş kazlar. Uşan için, çünkü bir korkuyorumdu, uca fikrim 180 gradiski uzgardı. Şimdi de bakli buldum, buldum. Şunali, Mirsoda kub devletlerini kezgensiz. Elhamdülillah. Sayohat qilgansiz. Nima bergan sizga bu sayohatlar? Avvalambor yoshlikdan nima bo'lganki, maktabda o'qigan paytim, nemislar maktabda o'qiganman, yoz paytida hamma do'stlarim, endi o'zbeklarning ichida o'qimaganman, nemislarning ichida o'qiganman, ruslarning ichida o'qiganman, qandaydir ma'noda hammaligi yozda chet elga ketardi. Уже sentyabr boshlangan, o'qish payti boshlangan. Bu O'zbekistonda bo'layotgan narsa. So'rayurdim, men Emiratga borganman, men O'tga borganman, O'tga borganman. Qandaydir ma'noda qiziqardim-da, nima u, qanaqa u, orzu qilardim, juda orzu qilardim, mana-da. Endi 18 yoshimgacha umuman hech qaysi davlatga chiqmaganman. No, mana 25 yoshman, hozir alhamdulillah shukr. 17 ta davlatga bordim. Ulardan biri Yevropa, Turkiya, Dubai, Avstraliya deman, Amerikada bir necha yildan beri kelib yuraman. Ko'p davlatlarga borganman. Agar Instagram sahifalarimni ko'rsangiz, u ko'rasiz, u borgan davlatlarim. U davlatlarga borishdan maqsad avvalambor dunyo qarashi kengaytirish bo'lgan. Chunki ko'p narsalarni o'rganganman. Misol, bitta birinchi marta davlatga chiqqanimdan keyin uje siz borib kelyapsiz-da, uje sizning maqsadlaringiz kengayapti. Uje maqsad qo'yasiz, mana buni qilsam, mana bunaqa bo'laman. Chet eldagi odamlarni ko'rasiz, ularning hayotini ko'rasiz. Hamisha inson xohlaydiki, yaxshi yashashga xohlaydi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar. Avvalambor Allohim nasib qilganiga shukr, shu kunlarga. Lekin eng birinchi maqsad chet elga dunyoni kezish bo'yicha sayohat. Birinchi o'rinda sayohat, o'rganish, izlanish. İnsan hem işi uzun üstüde işleş kere. Çünkü kendi manada aynen maksatlarım şu bugün. Demek ki bir akla kız ben unaştırılgen bir sakla yapardıymışız. İslam alamının uz maslahatı var. Bu arada bana nikah kuruyatken de nimalarga aynen itibar bir iş kere gidiyen kadar. Yani ki bo'lajak turmuş ortak tayinlayotgan da uning qaysi jihatlariga e'tibor berish haqida menimcha vaqtda bilsangiz kerak. Qaysi tomonlarga e'tibor qaratdingiz? Shu bo'ldiki, birinchi ko'rishganimizda endi o'ta islomiy oilaning qizi, o'ta islomiy deb bilaman, chunki birinchi ko'rishganda qandaydir ma'noda yoshlar mendan ancha kichkina. Yoshlari kichkina, lekin birinchi ko'rishganda gap so'zlariga qaraganda sal pal uyalib qoldim o'zim. Birinchi uchrashuvim esimda bor, eslayman. Hozir klubda eslayman. O'shani aytganman, to'xta deganman, o'zimga o'zim birinchi aytgansan. Sen dunyoviy ishlarni zo'r olib borayotgan ekansan deganman. O'zimga o'zim. Lekin diniy tarafdan sal bilimim susayib qolgan ekanda, o'shanda aytganman, yo'q deganman, to'xta deganman. Gap so'zlaridan avvalambor har doim ahamiyat beraman, nimaga e'tibor beramanki, men uchun chiroy emas, birinchi o'rinda chiroy emas, qalbi toza bo'lsin, yaxshi inson bo'lsin. Muomilasi chiroyli bo'lsin. Menga nisbatan hurmati, e'tiqodi, tarbiyasi eng muhim jihatlardan. Yoki de mana boshladim, yo'q, o'xshamaydi dedim bizda. Unaqa bo'lishi mumkin emas dedim. Chunki o'ta islomiy, o'ta zamonaviy bittida qanaqadir u qiynalib qoladi, men qiynalib qolaman. Lekin keyin oradan vaqt o'tdi, gaplashdi. O'sha ota-onam bilan tanishtirdim, opalarim bilan tanishtirdim. Vaholanki oilada bitta o'g'il farzandman. Qandaydir ma'noda men birinchi o'rinda o'zim o'ylamayman-da. Men oxirgi o'rinda o'ylayman. Avvalambor ota-onam, opalarim ular nima deyshadi? Ularning fikriga qo'shilib, keyin men bir qarorga kelishim mumkin. O'zbekistonga borishdi, tanishdi, ko'rishdi. Hamma xursand, onam rozi bo'ldilar, opalarim xursand bo'lishdi. Rozi bo'lishdi, keyin men ham uje sekin bir-birimizga qandir mehr uyg'andi, keyinchalik hamma narsa bo'lib ketdi. Yoki mana islomiy hozirgi qizlarni aytaman-da. Ko'p tanishlarim bor. Qiz bola o'rtam juda ko'p. 30 zamonaviydan boshlab islomiy. Ko'plar aytaman, karantin payti zerikib ketyapman, unaqa qilaman. Lekin mana shu keliningiz bilan tanishgandan beri alhamdulillah shukr, mana karantin paytida sovg'alardan boshlab e'tibor qilish boshladim. Sovg'alar qanaqa? Muallim soni kitobidan boshlandi. Qur'on kitobini podarka qildilar. Hayron bo'ldim, ma'noda uyalib qoldim. Bu hammaga emas.
o'yladim, bir ikkita gaplarni gapiradi. Yo, sen aldavosan yirdim deb o'tdan tekshirardim. Qalbdan chiqyaptimi bu gap? Qalbdan chiqmayaptimi bu gap? O'shandan keyin yo dedim. Haqiqatan bir Allohni bergan bir mukofoti bo'ldimi deyman bu. Xudo shukrman, alhamdulillah, mana Shabon oyida biz Ramazon oyi yaqinlashyapti. Xudo xolisa niyat qilib qo'yganman Ramazon oyigacha mana birgalashib ulib polnisi o'sha o'qiydilar, menga sekin-sekin o'rgatayotdilar. Shunga bir nima g'ururlanib gapirib beryapman. Bu hamma har xil tushunadi bu narsani. Juda ham chiroyli, baxtingiz butun bo'lsin deb Umar Sodiq. Mana aytadiku o'zimiz ajoyib maqolimiz bor. Bo'ladigan bola boshidan ma'lum, bo'ladigan nikoh boshidan ma'lum inshaalloh. Juda ham xursandmiz mana shunday. Chunki islomiy tarbiyasi bor bo'lgan insonlar inshaalloh yutqazmaydilar. Islomiy tarbiyasi bor demak yoshlar inshaalloh tom ma'nodagi baxtga yeta olishadi. Chunki bugun dunyoning demak haqiqatlari buni isbot etib qo'yapti. Islom hayotning mag'zi. Islom hayotning ma'nosi. Islom hayotning yadrosi ekanligini demak zamon o'zi isbotlab qo'yapti. Shuning uchun baxt tilaymiz sizga. Bekorga ham yetishmaydi-ku, musofir bo'lmaguningcha musulmon bo'lmaysan deb. Bekorga yetishmaganda mana birinchi yetishadi. Ko'p mana o'zbeklar bilan yuribsiz, ko'ryapsiz kim qanaqaligini deb. Mana aynan mana ko'plab dunyoni kezganim sababli, musofir bo'lganim sababli, o'sha ko'p narsani qadrgach boshqacha yetar ekansiz. Avvalambor ota-onadan boshlab aytaman-ku mana Toshkentdagi hayotim bilan musofirchilikdagi hayotimni solishtirsam yer bilan osmondek farqim bor-da. Hozirgi mana ko'plarni ko'raman, uyda o'tiribmiz, boshqalar qilamiz. O'rtoqlarimni ko'raman, nima qilishyapti, qanaqa qilishyapti, aytaman-da, bir xil aytadi. Ha, hojikani yo'qovsan, unaqa qonib qolsin. Gap unda emas. Inson qadriga yetish boshlaydimi, uje o'zgarishi boshlaydi. Birdaniga hech kim hojiga bo'lib qolmaydi, birdan sekin-sekin, например, mana hayotdagi nima desam bo'ladi, strategiyam dunyo bilan dunyoviy ishlar bilan diniy ishlarni birga olib ketish. Bu narsani insonlar noto'g'ri tushunadi deb o'zi boshqacha gapirishi boshlashadi. Bu narsa kanish hammani asabiga tegadi. Shuning uchun avvalambor bitta niyatim bor yoshligi har bitta inson musofir bo'lish kerak. Ana o'shandan keyin qadriga yetadi deb bu narsani vaqtda ota-onani dingi bo'lgan muhabbatni, qalbiy bo'lgan muhabbatni mana qarindoshimdan so'rayman. Allohim qalbimdagi senga bo'lgan muhabbatimni abadiy qilgin, mustahkam qilgin deb. Iymonimni mustahkam qilgin. Chunki musofirchilikda iymon juda sinaladi. Iymon, nafs juda sinaladi. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor-da. O'sha paytda shu narsalar juda kerakli deb. Rahmat, Umar Sodiq. Qayerlarda tahsil olgansiz? Men Singapurski Toshkentdagi Singapur menejment rivojlantirish instituti talabasi bo'lganman. 2017-yil bitirganman. Taqdir taqozosi bilan o'sha yilda Amerikaga kelish nasib qilgan ekan. O'sha payt juda mashhur bo'lib ketgan Webster universitetiga hammaga nima desam bo'ladi, offer kelgan. Mana shu imkoniyatim bilan bas pользовался, как говорят. Но taqdirmas ekan отказ oldim vizadan. Istoriyam juda katta istoriyalar. Viza bilan no taqdir qilib nasib qilgan ekan Avstraliyaga tahsil oldim. To есть Avstraliyaga o'qishga ketdim. Melbourne shahriga. Education Umid akamni mana juda bir yaxshi akamni bordilar. Umid akam hamma taniydi hozir juda bir insonlar Amerikada tahsil olganlar. Ular ham mana qanaqadir ma'noda nima desam bo'ladi, idol deyishadi-ku. Idealimda dunyoviy ishlarni, diniy ishlarni hamma narsani zo'r olib ketadi. O'shalar menga maslahat qildilar. Qo'y Amerikani nima qilasan? Kim Avstraliyaga qilib beray dedilar. Shu Avstraliyaga ketdim magistraturaga 2017-yil, shu 2017-yil 2 yil Avstraliyada tahsil oldim. Keyin taqdir taqozosi bilan yana niyat xolisiga Amerikaga kelish nasib qildi. Shu bilan mana shu yerda o'tiribmiz karantinda. Tushunarli. Nima ish qilasiz Amerika Qo'shma Shtatlarida? Amerika Qo'shma Shtatlarida men kelganimda endi bu yerga kelgandan keyin ish tanlamaysiz. Bu yerda siz Singapurskini bitirganmisiz? U mingta davlatga borganmisiz? Kim bo'lishidan qat'iy nazar sen uchun aytsinlar. Noldan boshlaysiz. U yerda, например, Amerikada mehnat qilasiz, mehnatingizga yarasha hamma narsa bo'ladi. O'sha mana boshlab kelganimda o'rtoqlarim yordami orqali
ishga kirganman, dostavka qilganmiz, hamma ishga. Shunaqa bo'lganki, любой ishga rozi bo'lib keturganmiz. Boshda endi mana xudo xolida, xudoga shukr, hozir mana o'sha Yaponiyalik qizga unashtirilgan o'rtog'im orqali eroli bir katta bir tadbirkor deya olaman, chunki da katta bir firmani rahbariga hozir yordamchiman. O'zidan o'zi bo'lib qolmagan bu yordamchi ham, hozir hamma yetishi mumkin, unaqa yo'q. Boshdan boshlaganman. Bu har bir ishga kirsangiz bu sinov. Eng isqir ishlardan boshlashadi, aytadi. Uni qil, buni qil. O'sha narsadan o'tib olsangiz, ma'ra sizniki. Shu eroli bir katta bir tadbirkor yordamchisi bo'lib, ularni qo'llab. Ishlaringizga baraka tilaymiz. O'ylaymizki, yanada katta cho'qqilarni zabt etasiz. Mirsodiq, bugungi yoshlarga qanday maslahatlar berasiz? Tepada aytib o'tganim chali, avvalambor vaqt qadriga yetinglar. O'qinglar. Mana o'zim Singapurskiyda o'qiyotgan paytimni eslaymanda juda ko'p narsalar kerak emas, kerak emas narsalar qadriga yetgan ekanman. Avvalambor o'qinglar. Miyani to'ldiringlar. Miya men o'qish va yana o'qish. Vaqt qadriga yetinglar, ota-onani qadriga yetinglar. Ular ham g'animat. Ota-onani duosini olib qolinglar. Eng muhimi shu. Shu diniylarga sodiq bo'linglar, iymoningizni mustahkam qilinglar. Eng muhimi aynan shu paytda mana shu butun dunyo tiz cho'kib turibdi-da. Bitta Alloh ishlari bu hammasi. O'shaning uchun qalbimizda iymonimizni mustahkam qilinglar. Dinimizga muhabbatimizni kuchli qilinglar. Allohdan so'rang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Yoshlarga hamisha tinchlik, xotirjamlik, ofiyat tilayman. Eng muhimi shu. Hozirgi mana yoshlarga aynan eng cho'qqi paytligida o'qishsin. Tushunarli. Va o'qishim orqali shu darajaga erishdim, deb bilaman. Rahmat sizga. Maqsadlaringiz cho'qqisida nima ko'rinadi? Eng balandida. Hozirgi paytdami? Hozirgi paytda avvalambor ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Avvalambor Alloh nasib qilsinki, niyat qilganmanki, ota-onamni birgalikda hajga borib, ibodatlar qilib kelish. Hozirgi mana eng qalbimdagi eng katta niyatim mana shu. Allohim avvalambor nasib qilsin. Avvalambor solihi ko'zlarimizni, ota-onamizni ko'zligini quvontirib yuradigan o'g'il farzandlarni ota-onasi bo'lib yurishlik nasib qilsin inshaalloh. Ota-onam meni farzandlarimga o'zligini tarbiyasini, o'zligini duoligini qilib o'tirishlik. Niyatlarim shu, musofir niyati shu bo'ladi. Men aytmayman, u mashinani haydash, bu mashina yo, u bugun bor, ertaga yo narsa, lekin aynan maqsadlarim shu hozirgi kunda. Rahmat sizga, minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga, qisqa kichkinagina lo'nda suhbatimiz, followerimiz, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi musofirlarimizdan biri Mirsodiq bilan bo'ldi. Rahmat kattakon jasur. Hamma o'zlaringizga yeting Mirsodiq. O'ylaymizki, bugungi suhbat kimningdir hayotini go'zal vatan ma'noda o'zgartirishga sababchi bo'ladi deb umiddamiz. Minnatdorchilik bildiramiz. Bitta narsa aytib o'taman. Inson o'ziga ishonish kerak ekan. Ko'plar aytdi, yo'q, sen kela olmaysan, sen qila olmaysan, sen unaqa qila olmaysan, bunaqa qila olmaysan. Mening xarakterim shuki, o'zimga ishonchim kuchli. Allohga ishonchim kuchli. Alloh nasib qilgan bo'lsa hamma narsa bo'ladi. Ko'plar aytadi, Amerika qanaqa kel, unaqa qil, bunaqa qil. Nasib qilgan bo'lsa keladi, hamma keladi. Faqatgina o'zingizga ishonch bo'lsin, bo'ldi. Qaybu musofiri bir ichidagi qalbdagi fikri. Tushunarli. Rahmat. Rahmat, doktor.